Kobilchilar, bitta qaranglar, qani nima deyapti dedi. Tushunmadinglar, yana boshqatdan ko'rsataman, qaranglar. Nima deyapti? Nima deyapti? Agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, tushunmaganlar uchun yaqinroqdan oling, Ilhom, qarang, qarang, qarang. Nima deyapti dedi. Pultdan bo'lyapti hozir. E'tibor beryapsizmi, yo'qmi? Ha? Ko'rinyaptimi, yo'qmi sizga? Nima deyapti? Боковой chasi, buni qaranglar, поворот chasini yonishini qaranglar. Bundan sotuvga keldi. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana buni reklamasini ham oldik. Buni effektiga bitta e'tibor beringlar-da. Bir hafta 10 kun javob degan. Buni qaranglar. Ilhom, до после qil, yarmini qiling, yarmi обязательно anaqa qilmaymiz. Мойка qiladi, suv ushlamaydi, chang ushlamaydi, loy ushlamaydi. Chang ushlaydi, loy ushlaydi, suv ushlaydi. Bunga hech nima bo'lmaydi. Universal Promax qilasiz, ikkita Cobaltni обзор chasini reklama etib qo'yib ketasiz. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bundan ham bor. Bundan ham bor. Sog' shavet, omon shavet.